Hammaga assalomu alaykum. Mana shu narsamni ko'pchilik so'rashibdi. Qanaqa qilib o'raysiz? Menda ham bor, lekin foydasi tegmayapti. Ya'ni o'rashni bilmayman deb. Xonamga e'tibor bermaysizlar. Endi bolali uy shunaqa bo'ladi. Hozir sizlarga o'rgataman. Mana, bunaqa ikkita kirgizib olasizlar. Mana, ikkiga qilib qo'linglarni tiqasizlar. И orqaga tashlaysizlar o'shanda orqasi. И buni yechib turib, oldini to'g'rilab, mana, ko'rasizlar? Bu yerda joy bor. Bolani olib, shu yerga mana. Mana bu yoq tarafi. Buni ham xuddi shunaqa qilib kiyib olamiz. Mana, xuddi shu ko'rinishda bo'ladi. И boshini bundoq kirgizib olsanglar bo'ladi. Shunday yotadi. Уже uxlashga tayyor. И bunisi nimaga kerak? Bu yana ham qattiqroq, mahkamroq ushlab berishga. Mana bundoq qilib orqadan aylantirib pastga qilib boylaymiz. И bo'ldi, tayyor. Muhammad Yasinga shunaqa yurish yoqadi menga. Kengurularda oyog'i X bo'lib qoladimi, yo'q bilmayman, lekin bunda yaxshi mana. Почти bir xil turibdi. Faqat oyog'ini ochib olgan, bo'ldi. И mana. Уже uyqusi kelyapti. Agar olishga ikkilanib turgan bo'lsanglar, olsanglar bo'ladi. Chunki juda ham yaxshi narsa.